Nosozlik, buzilishlar yo'q. Pryanik ishlab chiqarish uskunamiz ishlash jarayonida mana uy sharoitida 220 ga ishlaydigan. Sizlar ko'p so'raysizlar, uskuna olgan odamlarni ko'rsatinglar, misol chiqarish jarayonini deb. Shunga mana keldik, bizdan uskuna sotib olgan opamiz oldiga hozir sizlarga to'liq ish jarayonini boshidan tanishtirib o'tamiz. Video qiziq bo'ladi. Undan bosib oxirigacha kuzatishni maslahat beraman. Mana sizlar ko'rib turgan bu joydan xamirimiz solinadi, нержавейка dan bo'lgan. Tepada ikkita joydan bo'lsa начинка lar solinadi. Ichidagi qiyom, молоко sosalaring va e'tibor beringlar, ko'pchilikda bu ikkita bo'lmaydi, bitta bo'ladi. Bitta bo'lsa ulgurmay qolishligi mumkin, biznikida ikkitali va 220 ga ishlaydi. Aytganimdek, hamma yo'g'i нержавейка dan bo'lgan. Va bunda pryanik, misol кожик, mana bunaqalar chiqadi. Shu apparatning o'zi va mana bu lentada tayyor, sizlar ko'rib turgandek кожик larimiz chiqadi. Apparatda ham ba'zilar so'raydi, mana ovoz baland emasmi deb, unaqa ovozi baland emas ko'rganlaringdek. Bu listlarda духовка ga solinadi keyin. Mana духовка miz 227 harorat turibdi, ichida pryanik pishyapti. Mana ko'rib turganlaringdek sal ko'tarilib pryaniklarimiz pishyapti. Xuddi shunday narigi кожик larimizni ham shuning ichiga solib, o'zini maxsus haroratida pishirsa bo'laveradi. Духовка Xitoyda ishlab chiqarilgan. Mana bu yerda esa mana духовка ga maxsus stabilizator sotib olishgan. Stabilizator toklarni stabil qilib turadi. Ya'ni o'ynaganda bu apparatlarga zarar tegishini oldini oladi. Bu yerda esa mana pryaniklarimiz, bu tayyor holatimiz. Buni ustiga hali glazur, pudra urish jarayoni ham bor. Pudra urilgandan keyin tayyor holatga keladi. Bu esa mana tayyor pryanigimiz, ichida qiyomi bor, ustiga mana pudralari urilgan. Shu tayyor holatda bo'ladi. Mana oxirgi bosqich, mana bu maxsus Imron pryanik uchun коробка lar, shularga pryaniklarni solib, chiroyli qadoqlanadi. Mana ichida paket, uni ustida коробка. Mana hozir shu uskunani sotib olib, bir yildan ziyod vaqtdan beri shu кожик, pryanik ishlab chiqarayotgan opadan ozgina feedback olamiz. O'z fikrini bildiradi uskuna haqida, chiqayotgan mahsulotlar haqida. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Uskuna yaxshi ishlayaptimi? Chiqqan mahsulotlar ma'qul bo'lyaptimi? Bir og'iz gapirib o'tsangiz. Uskuna yaxshi, ancha og'rimizni yengil qilgan. Mahsulotlar yaxshi chiqarib beradi. Mana bir yil davomida ishlatdingiz, uskuna unaqa buzilish, nosozliklar kuzatilmadi? Yo'q, nosozlik, buzilishlar yo'q. Bir tekis chiroyli ishlayapti. Xo'p, ishingiz ham tezladi. Ancha. Ishimiz tezlagan. Undan oldin qo'lda tayyorlagansizlar bu narsalar Qo'lda hammasini. oldin bir soat qilsak, bunda yarim soatda chiqarib qo'yapmiz Ha, qarang, mahsulotlarni. shunaqa tezladi. Hech qanday kamchiliklar kuzatilmadi, buzilishlar bir yil davomida bo'lmadi, shunaqami? Ha, yaxshi ishlayapti, hech qanday buzilmadi. Yana nimalar bo'lsa shu uskunada ishlash jarayoni tezlab yo yaxshilangan bo'lardi, siz fikringizcha? Nimalar qo'shilsa, qanaqa qo'shimchalar Yaxshi, bo'lsa? hamma yo'g'i. Mana qisqacha sizlarga tushuntirib o'tdik, chiqarish jarayonlarini ko'rsatdik. Kimda qanaqa savol bo'lsa, kommentlarga yozamiz o'z fikrlaringni va bundan bosib do'stlarimizga ulashib qo'yamiz. Kim shu uskunani izlayotgan bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan raqamlarga yoki Telegram username'larga murojaat qilib, buyurtma berib shu uskunalar sotib olishingiz mumkin.